böletkende çangan ben, yangan ben, bu ben de üçkü böldü. Kök kiyim, kızıl kiyim, seyrik kiyim dep. Mesela söretlerden bazı körüpsizler o bir kızıl kiyim otağız koyuptu. Biz en yengildi yapkak tehe. Minikini en yengil dep deydikenmiş. Men yapkanlar gerine kök kiyim dep, kök kiyim kiysi kogan meni. Mesela bunu dep anlagadım. Onun içinde men. Lekin köydüm, anladım, hep köydüm. Doktorxan içindeki lagerning doktorxanasına ep çıkan vaqtda içinde bir doktorxana açtı, işte. Undaq bir bek ilqi aşna bolmay ketken vaqtda bir atal okul sagızıp çıkdı biz ekir. Aşağıda kızıl kiyim bilerlerini kişenlerle jürdükende ulanıp kollardan kişenini yibetmeyipti. Çangan ben o kızıl kiyimdikiler. Kızıl kiyimdikilerinin hiç kaçan put koldan kişenini almaydı diyen ağlagadım aşağıda köydümde. Bizni kişen samay ip çıkan diye. Keyin men çoğun doktorxana ip çıkanda menin kollarım kişensiz ip çıktı. Anın içinde undaq kişen sambagan. Al kızını işte bir ayalda kişensiz ip çıktı. Şu men oylayman endi bizning alımız avut olsa birsileri degan yani çangan bendikiler o tamak mutlak yetmeywatydy hazırda. Şu taqda açtım biroq neden ölüp ketdi onun içinde men bunu iniq oylayman da. Açlıqning qanchalik ig'irligini şu kuni şu çağda bildik. Mesela aşındaq işler bir aygacha davamlaştı. Faqat bir çömüşlaylık. Bir kuni gürüşning suydu. Gürüşni siplam şoyluq okşaş bir nima dep ilqining sağan silishini ko'rsangiz bir qo'shiq tamakda näringizni bordi bilmaysiz. Aşındaq tamak bilan bir ayda undaq qiynadı. Hamma tarafdan qiynaydi endi ilqim. Undaq uşaq pişak qiynash degan endi u tamak bermey mesela şu aralıqda. Bu mesela 5-nji ayda işe çıktık. 5-nji aydan başlap 6-nji ay, 7-nji ay aralıqda mana bu 3 ayning aralığında boğan nurgun işler 3 ayning aralığında bu ketdi de. Naq yazning vaqti. Mesela şu aralıqda 15 gün aralaplam çaş kesişdi. Tuyuqsuz kep bütün iliq çaşlarni iliq töşükte munda qıldı. Hatta bir adamda kes yani meyli qoy. Meke deydi qata tizilip turumuz uyning içinde iliq töşük nam beradigan, çay beradigan töşük var mında. Iliqning çaşını tatıp turuplam gardlı kesip ekdi. Bir xaltaq saladı. Gardlı kesip xaltaq saladı. Hemmimiz berip çiçimizni mecbur tutup birimiz de öyle tutup da degan. Bazılar çiçeğe çıldırmayın. İçimizde Gülnisa dep bir kız bat. Bek çıraylı çiçeğe. İlk çiçeğe. Men üzem bir ayal kiş bolsam aşık bolup kalgandım ilk çiçeğe. Bir gün aşık kirsem biçare gumuruydan ağırıp ketdi aşındaq. Menden baldır nim tutupken o kızın ekirip bolgan kız ken. Şunda işkim bükülünüp ilk gumuruydan kan ketip aşındaq dömülap diye ölüp ketadigan boldum dep çıqırap jıgılap atkan ken. Aş özün çeçinimi jıgırıştırış qalı qanbay qap çeçimiş da yeyilip qaptı körepdi. Vay Gülnisan çeçiңiz nemanча чырайлык hayran qalgandım. İlk çaşның çıraylıqlığa büdür uzun bolganda әгәт deylik biçar çıdımay ketip çeçimni qandaq qılaman dedi. Şu qarşılık qılıp atamsa dep saqçı bir gap qalgan deşin. Yoq dedi. Ya mümkün emas qarşılık qılsaң ilk uyga apiribimiz degandikili boldu da qarangoyga apirimiz degandikin o qarangoyni oylash mümkün emas. O qarangoyga bardınız ya nima bo'lib kelganini özümüz bilamiz. Çünkü onun içindeki esvap, onun içindeki her xil tok, qiynaş, onun içindeki mesela onun içindeki aşağı qiyinap bolup özleri ketidi, tam bitidi uyda. Muşto yoğan çaşqanlar uyning içinde, qo'rqinchli bir uyda endi. Şoňa qo'rqib ketip tutup bersiz. Elqindaq çaş kesdi. U ýaqda ýany 15 günle arılıp tutuplam. 15 gündür 10 gün arılıpdy. Vay üzük siliş. Vay hemmisi üzük bir tutaş üzük saldy. Qo'rqap jygızar bolup ketdi. Aştaq boldyk, aştaq bir neçe gün aştaq açarçylykyň nemesini köýdik. Ondan dikin az qylpygy düşkendek boldy. Lekin qylpygy düşken bilen ýanyla okşaş aşndaqda begendi berdi. Tamakny hoş ýaksy berdi, haşaqmys ýok. Lekin bek az bu tamak bek naçar, tamaknyň nemesi bek naçar. Naçar bolgandymy hem deýilki. Nälerin tip umaşny konaknyň ununy bular tapdy go. Konaknyň ununy tip kepdi bir ýerlerden. Ya Allah, hazır konaknyň ununy hem doğruluk ýaýdy konaknyň ununy. Lekin ular nälerden tip aşnaň bilen umaş gaýdyp ekildi. Umaş bolganda ulganda qoyak umaş su. Ýani tegiden da qysas. Biz nima qilishni esletimiz. Mendeydi burunqy mawjuşynyň wagtydamda bir nimeni esletimiz diýen aşndaq bir dep aşda deýdi bizgiçe eniq. Ondan tamak yeştim burun çokum başta
немені tutib turib qasam berisiz da chilay bu yovuz degan bir naqsh bor hozir unutib qolibdim mana shu naqshlardan majbur o'rgangan naqsh degan ana shunda undan naqshdan shu 15-20 yodlab ekanman birisi yo'q hozir kallamda shu chilayni etib bo'lib undan bagov banjang deb etib unga o'tirib berib tamoqni yeysiz tamoq hurmatingizda partiyaga bo'lgan hurmatingizni deysiz kunda et deganda bir qatim nashta qilishdan burun uni deysiz keyin qasam berisiz nima masalan kommunist partiyasi andaq bo'lmayman bunda bo'lmayman degandek qasamlarni bersiz masalan bir kuningiz mana shundoq davomlashadi lekin u kunning oralig'ida shundoq vahshiy so'roqlar shundoq vahshiy endi odam tilga og'siz darajada qiynashlar so'roq har bir so'roq ep chiqqan vaqtida shundoq haqorat til zulm masalan uning ichida sarang bo'lib qolganlar shunda asos sarang bo'lib qolganlar lekin u bak kuchi yetmay ketganda apur akitidi saranglar doktorxonasiga akatdik deb akitidi yo o'ltiryaptim uni aniq bilmaymanda men yenimizdan ashtaq kechalar chiqib ketgan qizlardan ba'zi keldi ba'zi kelmaydi masalan biz nima qildigandan shuning bilan u bir mazgil temir uyda tug'andan keyin bu yana bir uyga yo'tkidi bizni 8-ayda o'tgan 9-aylardimi yo'tkidi 9-ayda yo'tkidi yana bir uyga yo'tkidi 9-aylarda qo'daymiz shu mazgilda ish qilib uning ichida kun tartibini bilmaysiz-ku endi ish qilib shunda farazim shuda unda o'y chiqqandan keyin yana bir 2 oyda tug'andan keyin men chiqdim emasman men 12-ayning 25 chiqdim-ku shu yili shunga men 9-ay 10-ay mazgil deb o'ylayman-da u yerga chiqib bir 2 oyda 10-ay mazgil ekanda 9-ay 10-ayni aralab o'xshaydi bir uyga yana yo'tkidi ashunaq ichida lekin lagerning ichida u binoning ashunaq bundaq qavat binoga u temir uy emas boshqa uy uning o'xshash temir uydagidek o'birni ichidika lekin tamoqni to'shikdan berdi ashunaq bir kameraga 14-12 dan odam qolmaydi uning ichiga kirganda biz 12 odam turdik 60 ketdik lekin boshqa qizlar kirdi ashunaq uning kirgandan keyin ashunaq o'xshash davomlashdi ashunda chiqib ketadigan mundaq qildigan undan keyin yana bir gapni deb ketaymiz boyilqi bu chiqadiganlar mundaqda bu qizlar kechasi zada qanday vaqt bo'lsin ashliq temir uyda turgan vaqtimizda ashunaq keyin biz ko'maymiz ishni yepadigan bo'ldi oyoqda yo'tkiganda temir uyda turgan vaqtimizda aniq ko'rib turmiz eshik ochiq turdi o'chaqda bak issiq biz eshik tarafini itib qo'yadi sal bundaq temirning oralig'i mundaq rashatkadan ko'rib qolmizda bu qanday desam bo'ladi iliq uy bunda uzun ketgan zalga o'xshash o'ttiri kengda ikki taraf qasnaqdan uy bor o'ttirda yana temir bilan qo'rg'an ayrim yo'l bor shu yo'lni biz yetayotgan uylarning tarafidagi yo'l ayrim yo'l o'ttirdik ayrim yo'l bilan nima mangdi ash odamlarda muallimlar nimalar boshliqlar mangdigan yo'l bizga yaqin kelmaydida yaqin mangmaydi shu o'ttirdagi yo'l bilan manganda kechasi shunday bir kostyum kiygan og'ziga maska taqagan qora maskalarni taqib oldi odamlar keladida u chog'larda virus yo'q virus bo'lmasmi shunaqa maskalarni taqib oldi bu odamlar iliq to'lisa shunaqa bir kostyum kiygan odamlar zodi mangdi kunda uning yonida yana iliq chaparmanlar bor bir birma saqchilar mangdi yo ba'zi ayollar mangdi ayollar ularning seriq kiyim kiygan harbiy kiyim kiyib olgan saqchining kiyimlarini kiyib olganlar bor lekin kostyum kiyganga o'xshashlar zodi maxsus shundaqlar keladi to'liq kundali bor men boshda buni tekshiradiganlar deb o'ylabdim menga tekshirib kashta bexatarlikni tekshirib жүрген bir sizlar o'xshaydi degan bir kallam kiradi men o'tib ketadi lekin kechimizlik uylarni haqni aytayotganimni men biladim ularning aytdi deb o'ylamayman ekan men boshdachu palanchi deb ovoz anglab turdi emasman palanchi o'shangul avu gulchehra bir nima degandek bog'am ismlar qilib men aniq kimligini bilmaymanda endi shunaqa ismlar keyin bizning nimaga kelgan chog'da berib bizning yotoqdan ib chiqib ketganda nimaning kelib kostyum kiyganlar kelib bizning yotoqni oldida to'xtab shundan keyin berib alani itmang deb biz bilan birga chiqdi hatto men birinchi qatam kirgan 3 odamning ichida kostyum kiygan odam borda men aniq bilaman chunki shu chog'da berib undan keyin men
aş kostum bir kiyip kelgenlerning Aşındaqlığını bildim de, daim başka kameralar işte qızlarni açık ketganda degan bir kalam keldi. Lekin u adamning şu kunda bir adam mağdığını bilmeyman, yani inaq emas da. Bular qara maskani mushtaq tatib olgan, qara ko'zoynakni taqagan. Aştaq keldi. Hatta bizni apagan uylarni qarang'u, kamera yo'q da, so'roq qildigan uylarda faqat kamera qo'ymaydi bular. So'roq qildigan uyda urud emasmi bizni? Qiynaydi har xil. Masalan, so'roq qilib o'rindiq o'tirib mushtaq o'tdagan vaqtingizda birisi ishning qilig'ini qiladi-ku, adam emasning qilig'ini qiladi. So'roqni o'tdasangiz hatto u hayvon birisini birisi qartib qo'yib kelib qo'lini tiqib olib qolgan mushtaq yerlaringizga. Hiliq bir azoblikda bir hech midir yanmay mushtaq o'tirsa, hiliq odamning qilig'i emas, so'roq emas-da bularning. Shuning ular kamera yo'q uylarda, u so'roq qildigan uylarning hammasi. Bir qarab baqdim, tarafda kamera yo'q. Odamning qilig'i emas-da. Urib turib askarlikni qilib turdi-da bular. Bir qo'chaqda biz o'tag'iz qo'yib qolganini qilgan bir qo'chaq biz. Shu keyin uyga yetkilib chiqqan vaqtimizda o'yliq mangdag'alarni ko'maydigan bo'ldik-da biz. Qanday keldi, qanday chiqib ketdi, qanday bo'ldi. Ishni yeb bitadi chunki. Ishni yeb chiqadi bular. Deriz tarafni nima qilinglar debchi. Keyin aşı 9-oyda degan oyoq 8-oyda 9-oyda araligi yo'tkidi. Undan keyin bular birdinlab bir kun tizimladi. İşçilarda kim bor, sayp hünür bor odamlar bormi, nima ish qila olasizlar degandek. Hatta bir tizimlikni ekandik. Mesela men tasqapdan yugurib chiqib oldim, men tizimlanib zadim, men saypongdan deb bu yerdan ketib qolay bir ishlaydigan yerga deb o'zim qo'shib ketdim. Uni boshlab o'ylaysiz bu yerda. U qulluq ishga shunday qilsak uni akitgan uni men bilmayman-ku o chaqda. Hozir bilyapmiz-ku. Şu hammasini tizimlab, ba'zilar degan qo'shib ketganlar, hammasi ashta dedi. Men saypong, voy men satrash, men rasm siz olayman, aqlim. Bizning ichimizda bir qiz batdi. Shunda usta rassamda o qiz degan rasm degan sizdan bo'lsa bir tamg'a ajdaho sizib berganti. Ash muallimlar uchun bir kuni siz olamsiz deb ashta degan bir tamg'a ajdahoni sizib baqdi. Hiliq ajdaho degan hayron qolgandek sizgan. Uni tiyananman deb o'zlarining nimasi bor bir nimaning. Shuni sizg'izdi. Hiliq qiz degan sizganda bek isil sizdi. Ilk men nam bo'lib bergan qizlar, mening ilk mallardan ashta qo'ymay qoldingiz deb bek isildi o qiz. Ash qizni nima aytdi demdi. Şu bir vaqtda muallim meni tizimlayotganda kelib, men aktivlashib kelolmam deb meni men tizimlay deb. Dedim bizga dars o'tgan bir qiz batdi. Muallim qozoq qizdi. To'y qilmagan qizdi lekin. Ashta o'z daytdi, kichik 22 kirdim, to'y qilmadim deb deganni anglab qolgandim. Shu men bir vaqt turmay, sen mi tizimlan qilib atamsan deb boshladi dedi. Uning oldida sening yo'ldoshing qozoqkan-ku deb so'ragandi u. So'rgan ta deb boshladi desam, bizning akimiz bo'lib keldi ekan-ku, biz bilan qozoqlarda bir eldamda bir nima deydi. Mumkin deb boshladi desam, bizning yangimiz bo'ldi ekan-sanda, sen deb boshladi bir gaplarni qilgan, deb u yerda gapni qo'shaqamdi kimning qulig'i. O ancha bir nima qilmadim. Shunday tizimlangan kelganda qiz kelib, sen tizimga olyapsiz desam, banda bir qarab turib ketdim. Makila deb boshladi deganda yana borsam, asta pichirlayotdi-da bu. Nima qilsa tizimlanib, nima qilsa, nega boratding? Mush biti yo'qaysa sen az kunda balkim yo'ldoshing nima qilsa kelib akitishi mumkin, ya yo'ldoshing ketishing mumkin. Sen o'qishmaysan-ku, sen chet elga ketadigan odam bo'l. Bu yerga ketding degan gap balkim bir umr yetishing mumkin u yerda. Uzoq ketib qolsa deb. Nima deydi deb bir qo'rqib ketdim-da bir xil. Tushunmayman, nima bo'lsin, yomonlik qilmasdi deb. Darrov keynimga yandim. Degilayotgan gapim nima dedim, men hunarim yo'qli dedim, hech qanday bilmayman dedim. Hunari yo'qlar unda hunar o'gitib uniki aprimiz sizlarni ashad ishlaysizlar, maash ishlaysizlar, anda qilsa, manda qilsa dedi. Tizimlanmadim. Shuni tizimlanmagandan keyin bizni yana u yoqda bir 10 kun o'tkazib yutiblam, 15 kun o'tkazdim, ashta bir 20 kun o'tdimi yo bir oy o'tdimi, hech qanday bilmayman da, xeyli vaqt o'tdi. O'tgandan keyin bular voy sizlarni biz hunar o'gitimiz deb bir yer tizimlab qilyapmiz deb ichida bir yer sex quribdi-da, ichida rasmiy nimalarni qo'yib yetibdi. Ashta sayponliqliqida bir nimalarni butun mashina deganni akib yetibdi. Töpüde bir qavatda ilqindaq to'qiydigan bir majan bilan bilamsizki, majan bilan bir narsalarni to'qiydigan bundaq jip o'tkazib majan bilan bir stakan, gul, qacha bir nimalarni ashta bir do'konlarda sotadigan bir majan bilan ashta qilib shunday qimmatga uning bahasi. Bundaq qog'oz sep qo'ydigan majan bilan jip bilan to'qib chiqadigan bir narsa bor. Ashtaqni o'rgatdi bizga. Undan keyin qayerlarni beqishni o'rgatdi-da.
keyin muştaq işleysizler deb bir qeyrisli adamlarni yetkizib, yağandan adamni yatkızıp qo'yib, mundaq qilib ag'dirsizlar deb bala beqish degan nuguni aniqlanma qilish qilib shundan narsani o'rgatdi-da bizga shtaq. Shun keyin oxirida mundaq nimaga marjon to'qiydiganga shtaq bog'landik. Shuni bilan men ashni bir oy, 2 oyda shtaq ashni to'qidim. Bir oymi, 2 oymi, 1,5 oymi shtaq. Uning aniq vaqtda nim qilmay ashdaq narsalarni deyman. Ashdaq marjon to'qidik-da, korobka. Ashdaq qancha men ashni belki to'qib bo'lanmay ish qilib qancha to'qidim men chiqqashadim 2 oyning ichida 3 ni to'qidim aranashda to'qibdim menga. Aldı astida rasmiy o'g'illarni Sayponxonda ashdaq tarbiyalab, butun xalt tikkizib, ashunda palay tikkizib, bilimlarni tikkizib astida ashdaq. Biz chiqib ketib ko'ratdik-da, aldida astida mashinchilar ishlayotgan. Ashda cho'ng bir zavodda qurib tashlan ichiga. Ashda ishlatdi. Biz shuni u arliqda mening yo'ldoshim arziga to'xtamay menga o'xshaydi-da. Shu shunda qilib bir 2 oy o'tdi, unda yaqinda men tuyuqsizlam andaq. Nima keldi? Qozog'istonda tuqquni bala, chet elda tuqquni bala deb tizimlab keldi bular. Tizimlab ketib, ash tizimliq chet elda tuqquni bala bormi deb. Shundan keyin meni tizimlab ketdi, shu hayron qoldim, nima ish bo'lib ketdi dedim. Shu yana nima ish bo'lar, yana nima bala qazo keladi deb andaq ansirab o'tirib shu bir 12 oyning onun 12 ayning 20 10'lar bo'lganda shu bilan nima sen yo'ldoshing Qozog'istonda ekan-ku deb boshladi kepla. Ha deb boshladi dedim. Sen yan tanqoq chiqsa deb boshladi. Deylik so'roq arliq chiqirib urib qiynab akadan so'roqqa yan chiqadigan bo'ldim. Shundan turib ha dedim, shu ati so'roq chiqqan. Faqat qiynamadi-da bular. Hech qandaq meni urmadi, so'qmadi, hech nima qilmadi. Faqat unda bir o çağda mening o'zimning halim shunchalik bo'lib qolgan. Uning uchun men deya og'rib arliqda bular doktorlarga olib sirtqi doktorlarga chiqdi ras. Put qo'lim qashda og'rib olsam kichiklik. Shu bitman andaq zulmlarga uchragandan keyin texim adab ketdi mening keslim degan. U rasmiy qansirab yetib qolaman, beshim aylanib yiqilib tushaman, hiyla qo'piman, ashunda ayliq. Uning ichida nimam ketdi-da. O'yladim men yana jiqvos bir 3-4 oy o'limankanda deb o'ylab yurdim. Bir qatam doktorxonaga chiqdi, sirtqa chiqib majbur o'qil selib işte nim qilgan bo'ldi, undan keyin qon to'xtab ketgandek bo'ldi, lekin ichimda ig'ir bir nima turib olgandek bo'lib turib olgandek bo'lib, undan 3 oyda qashunda chiqqichi hech qanday bo'lmadim-da, endi qon to'xtab ketdi, lekin shunday bo'lgan bilan shu og'rib jamba qiynab ketdi. Shundan keyin men dedim, o'lmankanda bir kuni dedim. Shu naq 2018 12 oyning 15-20larga borganda shuna keyin 20'si 5 kun burun keldi. 20'si kirib o'sha yo'ldoshing sening Qozog'iston degan deb tizimlab chiqib ketdim. Shu atisdan qo'yib chaqirdi, tansadi, bosh degan yaxshi gaplarni qilib bular. Voy sen nima yo'ldoshing Qozog'iston degan avmavu rostingmi demdi. Undaq bir ishinglar yo'qda, yo'qda, bo'ldi unda bo'lsa. Endi nima qilsa sen chiqsa deb hayron qilib ishonmayman-da chiqsa degan gapga. Yani gap qilmadim, shuni akirbatdi, shuni u yoqda yani hech kim demadi dedi. Yanındakilar demaysa chiqsam, chiqaman, mana yo'ldoshim degan gap, yo'ldoshim degan arz qilibdi degan gaplarni degichi bo'lmadi da dedim. Mumkin turib, u gaplarga yani ishonmayman-da, u arz qilibdi degan gap degan mumkin emas, qallamga kirmaydi men. Shuni yana chiq. Shundan chiqib ketma degan kuni shuni yani kechada yana chaqirib chiqib ketdi. Qo'rqib, lag'ildab, titrab, nima ish bo'ladi deb chiqsam, undaq bo'lmadi. Bir uyga kirdi. Ders o'tadigan darsxonaga kirib o'tag'iz qo'yiblam. Panjurimiz kirdi, tavlovchi degan, undan keyin Leylan degan bir eng cho'ng boshlig'i yana bir ayol batdi. Undan keyin yana Baqitjon degan bir yana bir nima batdi, qozoq odam. Shuni kiriblam, shunlar meni tanho deb shunga so'rdi bir gaplar. An demaysan, man demay. Ikki varaq narsa qo'l qo'yg'izib oldi bular. Chiqqandan keyin undaq qilmayman, bundaq qilmayman. Og'zim hech qanday o'lsam, o'lib kelsam, o'lganda birga kesib ketdi. Bugun boshlab men sertma etildi deb rasmiy menda ko'rsatib qo'li bilan sertma etsa bo'ldi. Lagerdan chiqdim, hech nima ko'rmadim. Bo'ldi. Mushtum bilan tugadi. Shunda yaxshi bo'lib chiqdim degan gap. Ammo og'zimdan bir eg'iz gap chiqqan kunning aytisi, sen lagerga yenib kirib ketsa, buningdan ortiq zulm uchraysan. Shu bo'ldi, shundan bilan voy yoqdaysiz qo'y, yoq bo'ldi, eshitdim dema, u chaq degan mumkin emas u uchun. Kallamdim ras demayman deb o'yldim-da, u chaq ras gapni qilsam, kallamdim, ya Allah, inson bo'lib unutib ketay mushkullarni degan bir.
Lekin ertesi ip manga fakat hoş bulamadım. Çünkü eliq işçi kızlar degan. Baştan bir xil chiqib ketsa deganda o'zimni chiqib ketmam rost dedim. Kechi qizlarga qarasam bir yangiz bo'lib menda yenimdikilar degan nim bo'ldi tursin aysa. 3 odamning jibarini men qildim deb. 3 odamnikini biroq men qilib ketibman deb bo'lsa uxlab ola. Sen nima uyqung kelmaydi deydi bir vaqtlik. Saqchik eskiligini kameradan ko'rib turib ashning kapdi. Ishga kelib chaqirib olib sen nima bugun uxlamading-ku? Necha jibarliqni sen ishlading? Nima uchun sen haqni yordam bersa debchi. Men uyqum kelmasa qanday qilmay turib shu ashqa dedim. Dedim shuni kun turib. Bo'ldi, eng yaxshisi uxlab bo'ldi deb ketdi. Shu qo'rqdimdan yana bir gap kelmasin deb yinib uxladim. At deganda yilqilar. At deganda bo'lib bildi u biroqlar bildigan. At deganda biroq dedim, deyanmidim uni dema deb buyruq tushdi. At deganda shunga Tursunay kimlarni yig'ishdi deb degan chaqda yilq qizlar degan o'kirchib ketdi. Esilib mis bana. Tursunay biz banaqchida o'lib ketganmiz. Bizga unda kun kelmaydi dedi. O qizlarning ahvoli meningdan ig'irda chunki. Meningdan ig'irlar bor uni men bilmayman chunki. Ash bo'layotgan ashunda qon to'xtamayapti. Ashda bu ayollarni shu ayol tarafdan qurtib yetadi-ku bularchi. Hatto bir ayol bor. Ash rak og'riq bo'lib qopti-da bu ashunda. Ashning o'zi bor ashning ichida ko'ksrak bo'lib qolganki. Ashda bo'lsam ashni chiqarib etmay ashda saqlab atganda. Yilqilar qarayman mushti yilq. Faqat xo'sh bo'lmadim-da chiqish degan men uchun bir xo'shallik emas. Shundan ip mangdi etdiganda shu ayliq. Nimada qayig'ib atgan kun bo'lgan. Shu bir binoning ichiga kirib ketib bir yer so'roq qildi degani bir mo'j gaplarni qo'l qo'yg'izilib boshlab shuni ip mangdi. Shu men ip mangan chog'da soat 9lar bo'lib qolgan mezgilimki. Shu inim bilan akam yotdi. Uyma kaynimizga arlay nimiz binos. Akam inim ichibdi. Chiqqandan keyin texmi unda bo'lib ketmiş. Bir chog'da inim derizdan ko'rib qopdi-da meni. Inim sal kapsizroq bichara qanchim tayoqlarni yegan bo'g'ayta ashta qilma deb. Inim shu qanday vaqirib etdim bilmay shu chidamay vaqirib etgan o'xshaydi. U yerda nimishga deganda badan kiyimdan bilib qolmizda chiqib ketadiganni. Chiqadigan odamni kiyimdan bilasiz. Nimishkadan formini shashtirib ip qoldi u. Ip qilib boshqa kiyim kiygizgan bir o'zingizning kiyib kelgan itingizni kiyim bo'lamdi, qanday kiyim bo'lsa, ip mangib chiqib ketadi-ku deb o'ylaysizda. Masalan, ko'rash tugila ip mangsa, form bilan ip mangadi. U formni hargiz shashkizmaydi-da. Shunga inim mening kiyimimni ko'rib chiqib ketganimni bilibdi-da. Uning oldida u inimning nimasiga beribdi. Yopiqqa. Keyin chiqqanda uni paranglashib qoldik-ku. Mana deb emasmi? Qozog'istonga tuqqanlari bor, chet el tuqqanlari bor, bu tizimlaninglar debdi. Shu chaqdam inim keyin ularnikidan bir necha adam chiqib ketibdi emasmi? Qozoqlar batdiki chiqib. Shundan keyin berib inim o'ylabdi-da, adam chiqib ketib degan bir umid paydo bo'libdi uningda. Shu derazni bir ko'rib qopdi, men ko'rib, "Hada!" deb vaqirgan bir ovoz qulog'im keldi. Mo'sh kaynimni burib qarab, bo'shda qarab ketdim, qarashga ulgurmay saqchi oldin qara deb ipman. Yilq yan tiyib chiqilmay, yanimga qupsam yandi. Yilq ovoz qulog'imda turdi emasmi? Onun için çıkardım, herkesin hoş bulamayız. Net 100 ming adam kayningizdan bir qoladi. Shuning uchun qanday hoş bo'lasiz. Shu ip chiqdi, shu kuni ip kelganda chiqsam singlim saqlab turibdi, ishni oldi. Singlim kelib bir shodining nimaning shuji bildi kelib turdi ekan, shuji bilan bir saqcha. Ishni saqlab turdi ekan, chiqqandan keyin puti ayaga chiqqan kishani ip chiqdi ekan. Shuni tugi chiqqan kishani men qo'yib darvozadan chiqqandan keyin bo'ldi deb shamponjini qo'lingizga berib, shamponji hammani evalatdi emas, qo'lingga berdi ekan. Shundan asha sonimning uyiga dul ip keldi birinchi kuni men oyim yo'q bo'lgan deb edi. Kelgandan keyin biroq tilqa shujilar. Kechdi biz kelmizmi shakib qonimiz deb ketdi. Hayron qoldim deyli, so'ngim u yerda bola o'qitma deb shaharga kelib o'tirayotgan ularning uyi Sarada, shaharda bir ijara qilib o'tirayotgan uy qanda bu uy qanda kelib o'tir qishning kuni bu degan 12 joy degan so'raganda 12 joyning oxiri. Bu boshqa uylar bo'lmasa buni qanday qilib bu sarangmi deb qoldim. Yilq shu kash bo'lgan. Sonimay nim bo'lsin bo'llar chiqqandan xo'sh bo'ladi dedi. Shundan baza ko'choq chiqib birimlarni ekilay boyan sangib bormadi vaqtim tegmagan deb chiqib ketdi. Ko'chadan bir kelib yilqlarni keldi deb ash degan bu tomoqlarni it go'sht degan qozonga sep ashta qilib turdi. Yilq kash yilq shuji.
Eliq saqçı, yana bir kız, 3 adam kelip meni beqip qonudu ekan edi. Keçit. Nimege şunda kıldığını düşünmeymen dem dilik. Şunu da başlaptılam. Öyle ki konuşunu orunlaştırıp dedik. Öyle sanan oydu tumaysa sen ayrım şiçinden yende bir üyep tursa dep meni. Toğuzup başta konuş adam orunlaştırıp, yalnız bolsam mı kep konu dedik bir ayalda. Şu uyaqda bir ay ötkendan keyin yo'ldoshim telefon urg'izdi. Qozog'istonga. Apırıp özleri bir yerden urg'izdi-da. Ati burunqi telefonlarni men bermaydi ekan, boshqa yangi telefon tutsa deydi. Hamma nima yo'q. Lagerdan chiqqanda qolgan hech qanday narsam bermaydi ekan. Şonu bir yerga bir şutuyning bir nimasida o'zlarining alqada uy telefonini urg'izdi, telefon urib yo'ldoshim gap qilamadim, birinchi gap qilmay yig'lab qo'yib yotdim shu. Gap qilishim nima bo'lmadi. Shundan keyin berib yana bir necha kundan keyin yana urg'izdi telefon. Sen qo'rqma, yo'ldoshingga telefon qilibdi. Endi ketsa şunu için sen video almayız senden dep şunu gün bular pasportunu berdi qo'limga. Pasport bermedi ras. Pasportni yo'lim berdi, bergan bilan pasportni vaqti tugab ketibdi mening. Pasportimdan shu bir oymi vaqt qolibdi, mana shu qolibdi ishqayim. Shundan keyin qaytib yangi pasport nima qilmasa 3 oydan ortiq vaqt bo'lmasa viza ochmaydi ekan-ku. Pasportning bir bo'lmadi deganda 5-6 oy vaqt bo'lmasa, shuning bilan baribir viza ochmaydi, shu pasportini yangilab beramiz deb. Unga dedim, men bormayman yoq dedim. Vizamı hech qanday pasportga yo'l mangmayman, men bag'im yo'q Qozog'istonga bo'ldi dedim. Sen aylanga qaytgan kelmamda yo'ldishim to'xtamay, ay telefon deganni qilib, saqchini bir qilib, saq. U to'xtamadi emasmi? Qo'rqib meni olib degan telefon urg'izib. Mana ketma deb. Men dedim shu kun, ey men ham u men yana yo'ldishimning arzig'ini bilmayman-da, dedim. Bilsammi, uni nima olmayman. Qabul qilmayman-da, u emas, o'zim chiqdim deganda. U bir nima desa, men bir nima bo'lib ketma deganda bir ko'z qarash bor u yoqda-ku. Jimto, sen jimtomizdan yana akirvitadi men ne deb. Ular qo'rqdi demasmi? Yana akirvitimiz. Og'zini yopsin ering deb. Hey, sarang sen bilmaysan, sen mening arzim bilan chiqding, men arz qilganim uchun chiqding. Sen unda dema, yag'an u haqsan yag'an gap qiladi deydi demasmi? Şondan keyin ashunda yoqdim shu pasportni bular. O'zlari bitirpadi-da, uqmayman. Men ayaq bar deydi, barma. Turma gapmi qilmayman, tam buni urib qo'limni tutqizib qo'ydi. Ayaga borma, qo'l men burunqida uy bitirpasanglar, uy munda qilsanglar demayman-da qo'rqib ketdim, chunki o'zi bittasida zodi men endi qanday bir nim qilmay degan bir yerga bergan turibdim, yilqinda qilib bulaylik Uyg'urlar qilgan muomalasini qiladi-ku yana. Qan qilib yilqinda qilib degan. O'chrat turdim, bir kun yarim bir kun turib, tushib turib yarım kundan keyin ya tushdan keyin bo'lganda yana yilqinda o'chrat tursam, sen baribir o'chrat nim qilmasligim mumkin deydi xotin. Bugun kelmasam men kelmayman, vaqtim yo'q mening. Bugun bitirpasang bitirpamasang ketdim dedim. Desam sen nimda gap qilsa deb boshladi. Ras palanchi degan so'jan avatgan meni. Yag'am bo'lsa mana deb telefon urib tutqizib qo'ydim yilqinda. O'chrat tudimga 4-5 soat. 4 soat emas, yarim kundan ortiq turibdim. Şunu dedim, el so'janga birdan deblar, men o'chiratdimmi, qarimadim meni degan biroq qo'yapti telefonni el apirib, tas tam buni urib tutqizib qo'ydi qo'limga. Shundaylik nimam bo'lib ketdimda men, zot bo'ldi, bitmay qolsin deb turmanda u yerda. Nima unda u chaqda kallangizda, mening kallamda unda voy Qozog'istonga chiqaman-ku. Ey, chiqmayman deyman. U hamon bir kuni bir bana qilib, bular bir nima qildi meni degan bir kallamda turdi. Shuni pasport qo'limga tekkanda berib haz ümit paydo bo'ldi-da menda. Voy rost ketman o'xshayman-da, men bular avatidan o'xshamamdi degan. Ondan keyin men malaqa. U lagerdan chiqqandan keyin uchun dedim bir qizlar harakkash bo'lib ketdi. Ash bir do'stim harakkash bo'lib sarangdak do'stim emas, ashtancha do'st bo'ldik-ku, endi u qizni burun ko'rmagan qizlar. Ash sarangdak bo'lib qolgandek bo'lib qolsizda, men chiqqanda ashunda nimdaymiz Uyg'ur tilida bilishing bo'lib olsizda, bir bilishingdek baz bo'lib olsizda. O'z ursang o'lime, bersang yeyme degan sarangdak bo'lib qolmanda, ashta bo'lib ketdim-chi bir xil. Ash ulag'imni bir nima desa ergishib, ash bir kun ash bayroq kun bayroq chiqdi desa, ha dushanba chiqirib ash bayroq turursiz. Ash bayroqda turib, sen bo'sh degan mush chidamay ketib borib tug'izib qo'yib, kas gap qo'yadilik degan so'g'aq. Ash bayroq o'zim tashab qilibdim yerga. Pok tushdim. O'lsam o'lamadim-da. Voy saqchilar ko'dak. Bir vaqt apirib to'xtirib. Mümkün. Oy, manada er degan davada Xitoy bilyaptim, anglayapman. Er degan Qozog'istonda o'ylab qolsa bo'lmaydi, buni aman eson topshirib beraylik deyapti-da. Ayşe degan yig'in deb chaqirib oldi. Naq ash ro'zining men chiqib az kunga ro'zi bo'ldi-ku.
ko'klam bilasiz shu mezgilda masalan 12 ay chiqqan 1 ay chiqqan endi bu yoqda ro'za kelganda ro'za vaqtida 15 kuni chaqirib olib degan nima qiladi tush vaqtida taz ro'zaga liq tizib etib tamoq degan g'araq degan tiklab qo'yib yeliq shu jidga g'araq deganni zo'rlab man aya o'da miyangiz bishingmi ay to'shni ay o'da miyangiz miyuma deb degan turibdim ko'zim kirib nimdaysiz mumkin hech bo'lmagan og'zingga bir tekkizib qo'yaraqim deydi amal yo'qligini aytilib bunda og'zimga tekkizib qo'y men ichsam o'limaman oshqoznim chatoq mening nima ko'rsam qo'y miyangizning nas emas bu men bo'ldi deb qo'yib qo'ydim boshqalar bo'lsa ashada masalan men ketimada pasportlar anda bu boshqa mavzu boshqa uyg'ur qizlar bo'lsa quydi-da og'ziga ashada quydi aniq ashnilar darajada bo'lib ketdi-da bular yiliq bu bir odamga qilayotgan majburlikda u yiliq kichingizda qancha bunda bo'lib tursangiz hatto sening ro'zangni bundaq qilmay qanday qilatsang deb yiliqini video chiqar deydi yana chiqir qo'yinglar deb hozir yiliq shunga ba'zi uyg'urlar bir video chiqarsa voy bizning uyg'urlar bunday bo'lib ketdi demanglar deydigan shu men ashta qarshi chunki o'zligidan chiqarib bizga shundan men ashada yiliqni hammani jo'zin deganmish qaraqlarni mushta tatib kulishayotgan ashtaqni chiqarib qo'ydim yiliq nima poychurga chiqiramiz beshingni poychurga chiqarib ashta dedim men nima haqla deydi voy yaxshi o'tiribsizlarmi atay chiqarg'izdi bularchi ashta nimaga shu u yoqda pasport bitdi so'ng meni rasmiy kelib video oldi uyning oldida nimaning yetayotgan man o'zimning ijoraga turayotgan uyning oldida tog' tarafni qilib turibdi kulib gap qil deydida meni bunda deb xitoychilab gapirdim bularga voy hozir bizning jinsi tayxov hozir degan siyosat shunday yaxshi biz degan xo'shalik xuram yashayapmiz men degan mana do'konlarni ichib shunday yaxshi nima qilyapman mening tijoratimni shunday yaxshi uylarda turyapman hukumat bizga anday yordam beryapti yaxshi o'qidim yaxshi bitdim degan gaplarni xitoychilab bir uch gap rasmiy yodlatib o'qitdida mumkin berib ashunday turib ularni video ivoldi meni uni endi favqulodda berib sanda qilsang chiqirmiz demdi yo endi ashta chiqadim bilmayman balkim endi chiqara ularni saqlab qo'yganlarni ashta qilib oladi uningdan opirib qon oladi bunda turg'izilib uni miski tushunmayman opirib chiqib ketishdan burun pasportim bitgandan keyin viza berishdan burun bunda turg'izibchi bunda beshingiz bunda qaratib nima u ashta bir nima oldi meni undan keyin ikki varaq narsani o'qitdi bunda o'qituvchi bir kasb emas narsalar u bir muhim narsa emas bir qalayimqon bir gap o'qitib shundoq ovozimni ilib oldi undan keyin qon oldi qo'limdan yana qon ilib ashlarni nima qildi shunday jiq narsalarni ashta qilib bir nimaga tushirib oldi bular shundan keyin viza chiqib avatdi meni viza chiqib avatgan u vizaning ochmoqning tas bo'lib ketgani urumchiga viza qilib borgandiki u uchirgan nimamning zulmligi men qanday shu hozir men 9-oyning 26-si keldim-ku u yoqda pasport bitmay 3-4 oy vaqt o'tib ketdi-ku shu chog'da men 9-oyning 26-si 2019 Qozog'istonga 9-oyning 26-si keldim shu chog'da men shu vizaga 8-oylarda 7-oylardan keyin beribdiman-da 7-oylardan keyin beribdiman shu bu yerda men 1 oy 2 oydek vaqt turib ketdim-ku men urumchida shu mezgilda bordim men yiliqi poyezdga mana debdimanda G'uljidan berib G'uljidan chiqamiz poyezdga nima poyezddan oqshomda mansam men deganda berib olaman deb o'ylabman-da vizni shunda chaqa oshqaz yetma deb o'ylab qolishayman men saram berib ishlaydigandek shunda bir ishlar osondek his qilib qolishayman oqshomda men degan borma deb poyezd tez poyezdga birdan tashib kech soat 4 lab beribdi bizni kech soat 4da biz poyezddan urumchi poyezd nimasiga tushib qolibmiz qarasam kechada kechada qanday qilamiz deb dinimda bir qozoq ayol bor bir qozoq odamlar bor bir 2-3 odam ular hammasi dedi konsulga boramiz konsul deganda men sizlar bilan agish olay deb mangdim shuning bilan
chiqib konsuldan qichib kelganda aran degan 4,5 ming ishtaq bo'ldi. 5 ming bo'lmadi. Bek kechida shuni ular dedi, "Voy, bunda tursak talab bek so'qaqqa tushib ketimiz. Nima qilayli berib bir yerdan uy ochtirib turayli" deb ichida qozoq kishilar bildi ekanda. O bir kunda ham ichilib ketmaydi, balkim bir kunda ham ichilmaydi deb boshladi-chi. Vizi bunda oson ish yo'q dedi. Aladin anglimda endi bildim. "Ey, bu ashtaqma" desam, "Ha" dedi. Endi bularni endi bir yataqlab aka cho'ng bundaq bir yataqda voy mananga hargiz miyat qizmaydi. Bizni hozir shunda tekshiryapti. Mayaqdan bir yataq deb kirvidik, iliq yataq. Kirvidik. Allah hammasi kep uyni unda şampunchi man kelganda şampunchirimni bersam, Allah uyni kesib bo'ldi. Qozoq qizlar rasmiyat o'tapindan qolib pullarni to'lab, men şampunchirimni berdim, dalqa vizu deb boshladi. Vizu bishing deydi. Nimishga deb boshlasa, yotqizmaymiz yataqqa. Biz sen saqchi berib dingji yiqib kel deydi. Voy, men hozir bunda vaqt nerede жүрүp qaysi qarаңgı nereden saqchi chiqqanini topilmay, men bilmayman, qayerga dingji qilaman. Qiziq bo'lsa, dingji qilay bo'ldi. Hozir ichib yataqni atgan bir dingji qilib san qog'ozni olib beray. Yo'q, bo'lmaydi deydi emasman. Ilqiyat qozoqlarman qarab qo'yiblar, kirib ketdigan ularni. Mo'shi degan ham uzamni degan ilqiyat degan nim bo'lib ketganimni o'zim bilmanda. Ilq so'qaq, ilq yana ishda debdim, yana ilqiyadi. Bir bicharalarcha davatmanda, uning oldida bichara bo'lib turyapmanda. Tavba. O'rindiq o'tirib turay deb debdim, yana. Undan so'ng yerda o'tirib turay bo'pti, mayli talabek so'qaqga men ana degan atdigan soat 8da kelib uni ashtiraman uyini dedim. Yo'q, bishing. Telefon yo'q, zo'ya bishing. Deydi. Deblik bo'yni chaqirib chiqavetman deblar meni xotin. Bir ayol kelib qansiqday ayol. Ilq soat men taloq olib chiqavetdim emasmi? Tavba. O'rimchida bizning ko'rgan kunimiz bo'lsa, bir yataqqa biz dingji yiqqan qog'ozimiz bo'lmasa yotamaymiz ekanda. Shuning uchun ilqiyat bir xil nim qilishimni bilmayman deb yig'layaptim, chiqibdi, ashig'lab konsulni oldiga kelib, u yoqqa mangma laq titrab, bu yoqqa mangma 4 soat ashad soat 8:20 ichildi ekan, 9ga yaqin taqa 8 lam aşmaydı ekan. Konsul ichilgicha o jaq titrab, ilqa o'zim bilmayman. Shiraqda tuqqanlarimizni uyi bor. Kit qilay desam, uyga kelib konsul ulgamayman deb o'yladim-da. Ilq konsul ichilgicha ilqiyat tudimda, Xudoyim, tova nima shub ketdi deyman. Birinchi kunlar bir nima beriblar xayolimda xotirjam bo'lib qolganim nim bo'lsin. Şunlarlik viza bor kirsam nada Qozog'istondan chaqirtish shakilsiz uni qilsa buni qilsa ichilmaydi-ku, unda qason ichilgan ish yo'q ekan bizning. Bir chaqirtish avatiga Qozog'iston uniga ichildi-ku, bizning birnimga. Shundan chiqdi, shu yo'ldoshim telefon qilib, "Voy mushtaqqa, desam, "Voy bo'ldi, men bugun avatman uni" deb uni. Darrov avatman, men zot unda uzoq qolmayman. Bugun nadim aeroplanim bo'lsin, birisini sivitnima evalisa deb. İşte desam, "Bama tuqqanlaringni uyga berib, u yoqqa ketib yana kelib juma bo'ldi, ashada saqladi." Әтісі беріп, ашады бір сақчыханы бар екен. Тепеп бір сақчыханы беріп, бір hafta turmam edi men deb qog'oz ilib kelib, uninikin berib yataq kirib, yataq ochqisiz ekan. Bizning Urumchidagi ahvolimiz shu bo'lsa, boshqa ham nima bo'ldi endi? Boshqa nima so'raysiz? Shundan keyin bir hafta 2 kundan keyin yo'ldoshim qog'ozni avatdi. Avatgandan bitmadi u yana. Yugurdim bir nomi nima xato bo'lib qopti yezaqda meni Qozog'iston chaqirtish, Qozog'istondan ish qilish nimasi sal qaraydi-ku bular bir narsaga. Yo'qsa ular mening ismimni boshqa bir nima deb yozib, qirg'iz deb yozib. U bo'lmabdi. Shu yenib ketdi, u bo'lmadi. Shuni u yoqda yana jiq yetishib to'g'ri kelgandan keyin men dedim. Yo'ldoshim telefon qilib, "Men bu yerda turmayman. Men o'zim mijozim bak yo'q, og'rib ketdim. Ag'rib ketibman, men bir kichkina davolanib keladi. Kallamga kirdi-ku, meningcha bu Xotan, Qashqa bu tarafni og'iz ichish mumkin emas deb o'yladim-da, o'limning ahvoli bunda bo'layotganda deb kallam kirib qoldi. Uning oldidan bir televizionda paranglashib qolganda, Korilda bir savodishim bor mening. Burun Urumchida men kiyim laylashni o'qiganda birga ishlagan kiyim tikadigan yerda. Do'stimga telefon qilib edim, "Voy adash, kel, Korilga yenib kelmamsan, nima ish qilsa birdamda kelsa" dedi degancha, uning oldidan ancha ko'ngilishmagandim. Kallamga kirdi, to'xtaman, baray, ashaqlarni bir ko'raychi degan bir kallamga kirdi. Shuni yo'ldoshim dedim, men aldirmay avat desam, bir hafta deb dedi-ku, uni yana o'zgartib avasak, bek tas bo'lib ketadi-ku dedi. Ha, bo'pti, mayli aldirmay avatdan bo'ldi. Men hozir baribir bu yerda turmayman, telefon qilgan kelamadim.
Ko'rliq ketdim. Saqchiga telefon qildim ғой. Undan keyin siz hozir deganda men bezdirib oldim sizga bag'ansizcha ularni bez bo'lib ketdik qo'y. Undaylik ben ağrıvattım ben. Müşta keldim. 4 saat taladı tuttum ben. Kremmedim. Yatakını açtırıp açmaydı ki Uygur dep dedim ilik saqçıga. Muşta dedi dep uçuk dedim. Muşta dep men açmadı. Men şu aşka endi ağrıdım 4 saat soğukta turup qattiq ağrıp ketip barma soğuk ötüp ketdi. Meni bilsizler ağrıtqan ba. Onun aldı çıqqan dikili degan qo'y edi. Xitoy özüm biladi. Çıqqan dikili doktorxonim menga bek ig'ir darajada ichiga qon uyib ketdi bu ayolning debchi. Balkim davolanib saqayishim mumkin, bo'lmay balkim matqini elib etishim mumkin degan. Shu sen bilsa dedim, mening ig'ir kesilim bor. Shuning uchun men Xotanga berib, Xotanning darisini ekib ichay deyapman. Anglasam, o'sha Uyg'urlarning milliy tibobatning darisi shunday yaxshi deydi, jo'ngi dori emasmi? U deb Xitoyga dedim. "Hoy, Tursunay, shin chuva" dedi. Men yo'lda to'salg'a uchursam qanday qilmay, meni har qanday bizning shirinpinjimiz chiqiraydi-ku. Lagerga kirib chiqqan har qanday odamning shirinpinjini chiqiraydan qo'ydi. Men shirinpinjim nima qanday qilma dedim. Sen qo'rqma bo'ldi. Ashunda tutib olgan yerda mening telefon qilsang bo'ldi. Men ashadni o'tkazmayman, o'zim javob berma dedi. Ha dedim, shunallar. Shu kuni bashi qarmayib ketdim. Hoy nima qarmaydi? Nimaga? Ko'rliq ketdim. Ko'rliq bordim, do'stlarim oldimdan chiqdi, shunlar bu kuni aytish dedim-da, ularga dedi. Mening birda lagerdan chiqqanlarimda ular. Shundan keyin adash bu yerda qandaq bo'lyapti. Masalan, lager qandaq dedim. Shunda yig'lab ketdi-da u. Uning erimi kirib ketgan-ki. Lagerning og'zi ichilmadi. Biz tarafda u chaqda yani men chiqib 4 oydan keyin akam chiqdi. 6 oydan keyinmi? Yo'q, bir 5 oydan keyin chiqib 3 oy 4 oyning oralig'ida akam bilan enam chiqib bo'ldi-da. Chiqirib etdi ularni. Undan keyin uningda 5 yil sotlaganlarni aprivatda qag'anlarni chiqarib ashta qilayotgan o'zicha biz lagerni aq qildik, ko'k qildik debchi turmaga apirdigan apab qamab bo'lib shu bir 10 ming odam bo'lsa uning bir 1000 chiqqanimiz 4 ming apirib sotilyapti-da, ashta qilib yapdi-ku bularni. Buni aniq bilib turmiz biz. Shunchalik bo'lsa-mu bir ishlar bo'ldi-mu ya deb o'yladim-da, nimalar ko'riladi. Yo'q. Undaq bo'lgan emas-da, ko'rildi undaq narsa. Yo'q, anglamadim-da faqat. Bir insonning chiqqanini bilmayman dedi o qiz. Ko'nglim degan ash poxtak bo'lib ketdi. Yog'ankan unda qo'sa bu lagerni yig'ishtiramiz degan faqat yog'an gapkan bunda chiqmagan bo'lsa bersam bo'yada shunday deb gap undaqdan og'iz ochmadi dedi. Shu u yerda 2 kunlab turib men dedim. Men kuchog'i boqib. Men bir xil nim qilib baqdim-da, bir xil o'zimcha zalim umrimni berib baqmabman-ka. Shu yoqlarda turib men ash Xotan Qashqarlarga berib baqmagan-ka. Chunki mening atamdan u yoqning emasda, janubning odamlari emas. Bunda to'g'ri bularimiz shu yoqning-da balkim. Şoç o yoqlarga berib baqmabman-ki. Men kuchog'i berib baqay deyapman dedim. Kuchog'i nima basanga dedi. Ya berib baqqinba, o'zim berib baqsam bo'lmam desa. Voy mening tonishlarim bor, unda basang berib ko'ribga, baribir Urumchida yotamdan bu yerda tug'in kelmasa dedi. O tonishlarini debpadi, Urumchi nima kuchog'i bordim. Kuchog'i berib bir qo'nib tudim. Kuchog'im shundaq. O'xshash, ko'rliq o'xshash. Hech qanday odam kirdi. Hatta ko'rashmaymiz deydi. Tuqqanlar borolmaydi, tuqqanlarni izlab borolmaydi. Lekin kuchada kichkina odam bor-da, biz o'sha ko'rinlarda endi sirtda odam bor azoz. Endi azoz Uyg'urlarni ko'ralaysiz va kichkina ancha-muncha mengib yurganlar degan kirmay qolganlar degandek odam ko'rasiz. Undan kuchadilar. Odul nimaga poyezdga bilet iplam, poyezdlamay demak pulimni chaqlab qo'y bir qanchalik pulim bor deysiz. Shu Xotanga ketdim. Shu Xotanga berib to'g'ri bir nimalarni nim qilma degan shu degan gapim bo'yicha Xotanga berib qaytma deb degashga Xotanga udul. Xotanga berib Xotanga borganki bilmayman, hech narsa tanımayman. Lekin Xotanda ash qizning tanishlari ashtaq bir tanishgan bir do'stimiz bor. Izlab topdim borganiga nomerini. Bergan kunim topolmadim. Lekin borgan kunim ash yotoq yotdim. Tomoq yeydigan yer topolmaysiz. Shaharning ichiga kirdim bo'lmasa. Shahar tushgandan keyin mashinadan poyezddan tushgandan keyin bir taksilar turdi-ku, taksidan o'qib so'radimda, shahar ichiga o'ttir, eng shaharning o'ttirib olib yurgan nechasingiz dedim. Voy, olib qo'yadi, 20 qo'yib olib qo'yma dedi, olib qo'ydi. Bir Uyg'urlarni ko'maysizda, oshxon topolmaysiz. Butun Xotan shahrida bir oshxon topolmaysiz. Tomoq yeydigan. Yo'q. Bir pranik bir Xitoyning magazin bir pranik bir bilan akirib kechda suv bilan yaplama yotdim. Shu uningcha telefonda aloqalashib turib qizni topdim. U bir sarasida bir yer turdi ekan bir qiz.
Şunu degan bir g'ashqan izlab topayam bu yerda bir ko'chada odam ko'rmaysizda hech nimani qo'rqmaysizda bir qo'rqadigan nima yo'qda butun yerda saqcha saqchilar yurgan saqchini ko'rsa do'qmish bir bo'lib ketdi hozir do'qmish bular bir uylarni o'rin tutgan bo'ladi saqchilar ashtaqa uylarni ko'rsiz lekin ko'chada mang'ani yo'q bir hashqanni u chiqqan kirdimda endi yo'g'rini ochgansiga yenim bo'lsa deb kirdim ensi jin yil hashqan tirqsiz anglaysizda kichik bir necha yoshlik desam bo'ldi bir 12 yosh atrofida bir bola chiqdi oldimga kichikroq chiqib shuni men xotinlarning gapini ancha tushunmayman qolmanda o'zim uyg'ur bo'lib turib bir yolg'iz gap qildi bular shuni men tomoq yey degandim dedim shuni bu polodan boshqa ishim yo'q deb boshladi ha bo'ldi polo bo'lsin yey deb boshladi dedim shuni kirdim qarab hech qanday ishlayotgan oshxandek bo'ldi undaq yo'q jimjitlik ichidan bir ayol chiqdi ayol chiqib menga choy qo'yib edi shuni ayolni so'radimda bu oshxona deb jimjit dedim men o'zimga qarab qo'yib odam bu kirab yega dedi shu boshqa gap qilmadida u ayol yo'q sizlar ishlamsiz bu yerda ash bola bilan ishqanglar debdimi yana men gap so'rab ketmayapman o'zimga bunday qarab qo'ydi bir og'iz gap qilmadi ya almau javob bermadi gap kirib ketdi ichiga shu polonni bir taxsi polonni ochiqlab oldim qo'ydi amaliyotda polonni yedim ham deyish qilib polon meni yedim chiqib ketdim chiqib uning bir yer berib topsa deb qiz deb bergan bo'yicha sarasiga bordim u qizning uyi yo'rinqash daryosi deb qo'ygan shunga yaqinroq bir yer ekan bir yer bor ekan shu yerga bordim yo'ldagi postlar turib ketgan kimni to'sib butun odamlarga qolmaydi kimni to'siyotganini bilmaysizda necha yerda shunday tekshirib mo'jal qarasa g'ulja deb qilgandikilar mening promojirim qarab tekshirmaydida bular hayron qolmay shundan keyin bordik bir yerga berib kelib qoldim shuni bir mahallasi bor nima ekan bundoq saralar ekan u xeyli cho'ng mahalla ekanda u necha mahallasi bor uylarning butun nurg'un chiroyli sivatgan uylar bor ekan yerda butun mushtayliq qizil pechatlangan degan belgi bor xitoyning bir nimalarni pechatlayotgan narsaga bundoq belgi qo'yib yotadi butun darvozalarga chiroyli uylar dachlar uylarga pechat urayotganda odam yo'q bir uyning eshigining oldida bir mo'maylar o'tlagan ko'rsiz bir voy endi bir bir uyda butun odamlar ko'chib ketib qilib qolgan bir qozoqlarda jut qilib qolgandayda jut qilib qolgandek bir nimalar o'tlaganlar birsizlarda bichalar inkin tutib yig'lamsirab o'tlagan bir mo'maylarni ko'rsiz yo'q odam yo'q qizning bir vaqt nima oldimga chiqib turma degan u yana bir nimaga chiqib turibdi bir vaqt meni tepib keldi oldimga keldi qizlar birga mangdir shu unga qarab qo'yma u bag'andilam unda gaplarni uni qo'rqatmadim lekin u shu yo'rinqash daryosiga nimaga tosh og'ili kelgan xitoylarga do'kon ochib berganda bu shu qilib qolibdi shu avlodi bo'yicha shu qilib qolibdida bir avlod odamlar bizni saqqanmidi dedi bir men qilib qoldim deydi menmi yig'lab ketdim men nima qilib qoldim faqat shu xitoylarga do'kon ochmasam bo'lmaydi emas tamg'iydigan kas xitoylar tamg'iyib ketgan qiz ashdan qapti u yer sodisini mang'izib xitoylar kelib qochdi degan elib taltaqishib yurgan xitoy uning ichida shunday jiq odamlar u xotirjam sodisini qilyotdi ular borgan kunim shu unda bordim shu ertasilam shular yana u yerga bir qozoq urumchilik bir qozoq qiz bilan yo'ldoshi qashtish sodisi berib qolibdi ekan ular bordi dedi umuman meni sirtimda bir bilamdosh qilib nima qiladi burun nima qiladim hadilaringlar tanishadim deb ketdi u qozoq qiz dedi shunlar u kelib qoldi kech bo'lganda shunday mo'mo mening do'stim deb mening do'stim kechqurun bo'lganda shu men bor shular bular o'tda tomoq yeb o'tirib shu paranglashib o'tirib bu do'stim voy men shu xotinning bir yaxshi narsi bor meni biladi ularga kirib chiqdimni bu joyliqqa nima qilg'isi kelib qoldida bir xotinning bir musallasda bir narsa bor men sana kirib bir quyib beray deb
ketib bu degan bek yaxshi tan salomatlik oshnolar saqayib ketamsa deb chaqchaq qildi ati aparaman men seni doktorga deb ha dedim shu akirib yo'q bir nima akirib bilmayman ekanda u masalasini qanday u qo'rqinchli narsa ekan u mas'ul qolgan narsa ekan shu uni men bilmayman u biladigan o'xshaydi bilgan bilan ularni biladilar nimaligini shu bu adashim o'tiriblar meliqini bir men bilan parangiz uni gap buni deb mushta ketkilyapman yo'ldoshim ashaqdi meni alma dedim shu yig'layapti mening hech qanday avladim qolmadi hammasini akirib ketgan men qoldim deb o'tirib qizib qoldida bu bir vaqt yig'ini soldi bu yig'i degan yig'layapti unda deb qoldi buchu nima ishonamsa lagerning odamlarini o'liklarni hozir birdan ikkidan aql ochiq chiqib ulgurmay qoldi kamaz bilan opirib tütücüler tütkendek yani kömbit bardı tirik ölükü qarmaydı. Biz yürün kaç deryanın hem yeri hazır ölükü toşup ketdi. Elik nim deyişim bilmeymen de elik. Qoq ketdim de o mesçilikti dep saldı o yapınca o demeydi asli. Demeydi saq vaqt olsa demeydi ki. Nim dedin dedim. A işkisi bağ o yenimizde. Elik bir xil bolup qaldı da o asal kayıp bolup ketken ki divetdi de işçik patmay ketdi. Aşıksı onun aşıksı qarab bir xil bo'lib ketdimda shu zamat desa an akir ketadigan endi shu nim davatsa mas'ul qaldingmi sen nadi gapni qiltuding'a deb boshlab dedim bilmaysa deb yig'lab ketdi hech qanday deb bo'ldi dam olayli dedik shuni chiqib bir vaqt dam yetib qoldik shuni kech kallam kirib oldi da voy xudo demaylik mo'maylar ko'z oldimda turibdi u yerda lagerdan odam chiqish emas shu mangan mazgil degan 2018ning oxiri o mana 2018 9-oy bo'lay degan vaqt masalan 9-oy deb qo'yaylikmi ha 2019 rost ha 2019 rost bu deb qoldim mana 2019ning oxiri men 2019ning 9-oyning 26-sini chaqib keldim-ku shu chog'i shu 9-oy bo'lay dedim shu mazgilda texi lager degan mümkün emas. Elik adamlarni apırdike yerga qeziplar bundoq to'kiblaydigan o'liktirga qaramaydi. Biron qiliq bir qirg'inchilik bo'lgandekidek bo'pti-da shu ash qizning degan endi ashta deb. Ay degan elik tangmi qanda atqizdim ish qilib. Bir vaqt qiz tugan dedim men chaylanib ichib, "Ey men bir ko'gim bor, elik yo'rin qash daryosini bir ko'ray." Endi keldim bu yerga kelib turib qandat değil qaştaş çıqadan xotanning qaştaşı deb bütün dünya danqı var o xotanning qaştaşının bir ko'ray shu qaştaş çıqadan yerni men apasang dedim gipadi bu eliqla bayıptı emisi qazaq ayol bilan erişkisi bilan tötimiz bardık başım bilan berip şunga tushgan degan aş daryo shunda bek o daryo degan tağda heyvetlikka u yerdagi tağlarchi to'proq qaşta ekan o xotanning siz bilamsiz deb bilmayman men ish qilib ko'zim bilan ko'rdim bek bir hayron qoldim yo'li bek tasgan mang'ish degan uning bir ashni bir uyg'ur odam ataydan ashni o'zi yasagan ashta baylab atgan u jarlari bor u yerda xotanning ashni bir ash qizning bir cho'ng dadasi batga ash yasagan ash yo'lni yasagan ash berish uchun mush yo'lni dadam o'zi yashab chiqqan 1 million pul ketgan adash mening cho'ng dadamning tikkucharlari bat deydi hozir putin pechatlayapti va yo'q cho'ng dadamdan necha yil bo'lib ketdi biz xabarsiz deydi eliq bağandan keyin ular arealishkisi oyoqni ko'rib o'zlari suvlarni ko'rib ketdi shu men tash izlab tepib qolsak talimizga bir tash tepib olamizmi kim bo'ldi 1 millionlik deb chaqchaq qilib tashni bundoq ketib chunki bir vaqt ketgandan keyin yolg'iz qoldik ikkimiz jangalda u yerda quloq yo'q kamera yo'qdi deb chunki adash oqshom nima dedim endi qaytib bir qitim degina shu gapingni bir durusroq deb bera qayerga nega ko'mgini bilmamsa qandoq masalan aşı gibi dedim. Nima dedin? Nim deptim el dep turib aldı. Yal verip qaldım bununğa. Adaşsa akşam dedim, bilse iniq, men hech kim men ketadigan adam bu yerda qolmayman, birsiga deyishkim ulgurmayman balkim. Hech kimsi bir 5-10 kundan keyin ketaman. Lekin bu mening ichimda qolsin, bilib qalay. Yo'q. U qiz degan ko'z chanog'idan chiqib ketdi qo'q. Yo'q, tova dema chiqchaq qilgan o'xshayman. Unda gap nim deysa, sen mas'ul qilgan o'xshaysa depdi. Onunla da şu pide oldu amal yok degizemmedim. Onda baxtım bunga başka gap qilayli deb turib oldi. Onda deb nädik gapni nim qilsam bu yerga men bala tepagil kelmagansa deganki nim deysiz?
Faqat içimde şu sır bolup kaldı, amalım yok, onu bilmeyme, undaq dep ешқандай оның пакетім yok, undaq deydigan bir yerге egeshtirip bardigan, lekin ishqib ashada bo'lgan ishligini bilma, xotanning ishligini bilma. Xotanning shu mezgildimi texi lagerdan ovoz yo'q, hech qanday odamning chiqmaganini bilma aniq. Shu ertasi bir kun turdim, ertasilam shu ashadan Urumchiga aeroplan bileti uchib ketdim, tumayib ketdim. Doktorga ko'rinmadim hatta. Yağan bo'ldi-da, o doktorga ko'rindiganimni. Favqulodda biraz so'rab qolsa, dori oldi deb qo'y deb adishimga dedim. Rayimmi bormi de. Ondan keyin keplam yo'lishim telefon qildim men. Vizni ochqizib ketamay qolsam men cho'qim o'lib olmay 10-chi qavat o'zim tashlab bitma dedim. Bo'ldi, men boshqa hech qanday gapim yo'q sana. Nurg'un gaplarim bor, telefonda sana deyma. 10-chi qavatga chiqib turib, ashad o'tirib turib sana telefon qilib butun gapni deyma, o'zim tashlab o'lib olmayman. Deb yo'lishim aniq. U degan oyoqni qaqshab dedi. Mana vizni tushib qolmay evet bo'ldi. Aeroplan evetmi, aptısın evet. Ben berip tushdan keyin ilib oldim, qog'ozni akeldim. Onundan yana aşmadı. Aşmagan degan Qozog'istonda bir odamni evet akegizdi-ku meni, ash bir odamni evet ashib berib men olib yurib yo'ldi. Shu o yoqda vizam ichildi. 9-oyning 26-si. Chegadan o'tdim men. Qozog'istonga keldim. Lekin chegarada aşınçılar tekshirishlardan keyin men nima etmayman, o'ljida butun telefonlarimni yuvib, hamma pakiz qilyaptim. Ichida bir tal hatto akuni mana bir muxbirlar dedi, "Sen vatanda tushgan rasmlaring bo'lsa avatib bersang" deb. To'la rasmlarni telefonda saqlanadigan, burunqidek rasm uchib yurmaymiz ku. Bu burunqi qiz vaqtlarimdagi rasmlar. Masalan, keyingi vaqtlarda 10 yil jarayonida men Qozog'istonga berib kelib, aytaq umrim o'tdi endi. Shu men dedim, burunqi rasmlar bu telefonda uni qo'qab ketganda men ash qo'qib chegarada yana bir to'salg'i bo'lib qolmasa, pappak zavod askar qaytirib yetib men masalan telefonni. Hech bo'lmaganda etib qo'qib demay yo'lishimga etib bersam, nima etib berding? Nima videoni atting deb yana tekshirmisin deb o'ylab, hech qanday rasm, hech qanday aslima, hech qanday narsa qo'ymay yuribdim masalan. Telefonni zavod askar qaytirib, kelgan telefondan demisim rost chegarada tekshir. Yalnız meni ep qilib, shuncha qozoqlarning ichida bir uyg'ur meni ep qilib 2 soat tekshirdik. Bütün tapınım, tilimning taglari mushta tekshirib, ashunda qilib degan bütün pasportlarim bor. Yo'q, bütün haq men to'sib turdi-da, shuncha haq. Shundan keyin berib, o'tgunimga qo'shib oldimda, oxirida kelib mening eng ayrim berib, ayardan o'tdim, tamamını ta'sir urganda, dedim-da, o'tib ketganimga qo'shib qo'yaychi dedim. Qozog'iston chegaraga kelganda degan, "Oye, başqa bir jannatga chiqqandek esib qolsiz-da, anda kelgan. Meli qozoqlar, yana bir yeri qozoqlar undaq bo'lsinmi, qozoq chegarada undaq emas-da. Voy, yanga keldingizmi, aman esan ketgan. Pasport qarabli biladi-ku. Ketganingizga 4 yil bo'libdi, 3 yil bo'libdi, aman esan kelganingizni qarshi olamiz. Voy, aman keldingizmi deb bilqilar. Shunda bir yaxshi o'tdim. Ash narsalarning hammani aşı vişan uçaq vişan batdı, vişan jumğa vaqt. Ki aras u vişan emasga. Kelgandigan aşadan başqa bir vişan sit bilib, birsining vişan sitvasi bo'lgan hozir ishlatsa. O'zim nomida qilib. O'zim nomida emas, birsining nomida qilgan. Ash vişan bu gap qildi-ku men ki singlimni gap qilg'izdi-ku. Jimjo davada, soya nimda qilsa, anda nimda yuplayaptim-da. Saqchini men qilib nomerini avatib beray desam, avatib berib turdi. Singlimni hammasini yuplayaptim-da, bularni bir zot. Şu saqchaq dedim, hemmini juybatdim, tuqqanlarimni barmadim, tuqqanlarimni avar qilmasan. Nima gapim bo'lsa men qil. Men chatal turayotgan men endi hozir 40 dan oshgan bir ayol, 40 dan oshgan bir ayolning nima huquqim o'zimda? Mening tuqqanlarimga aloqasi yo'q mening ishimning. Sen nima qaring ularga berib, ular qildimi, meni ular chiqadimi? Men qilmamsa qanday gapim bo'lsa degandikin berib menga gap qildi. Men yozma ular gap qildi. Nimda yomon niyatli odamlar oldinib ketmang, uni qilmang. Gap qilmang deb degan gapda yana butun saqlab qo'ygan, ash turdi. Shu ashda qism qildi, undan keyin Qozog'istonmi anda qilib ketmadi. Shuning bilan u yoqda men Amerika konsuliga kirdim, axir bo'lmay. Bir odam orqali Amerika konsulini izlab deb kirib, shundan keyin Amerika konsuliga kirib ko'rishgandan keyin berib Amerika konsulidagilar butun ahvolimni uqdi. Undan keyin berib bo'ladi dedi, qo'rqma, bugundan boshlab seni chiqarib atmaydi. Qozog'istonga chiqarib atsa biz atlam qog'oz qildirib beramiz, bo'ldi. Qozog'iston sana vaqtliq turish qog'ozni berdi. U yoq yana ahvolini ko'rimiz, sud bo'lsin, yana maylining bo'lsin. Lekin seni Qozog'istonga Xitoyga qaytadan chiqarib o'tish uchun Qozog'iston endi unda qilolmaydi. Qozog'iston biz besim qila olamiz deb. Shu ko'rishdim, undan keyin beriblar u yoqda bo'ldi, qo'rqma dedi.
Men şu rasmıdı, yağanmıdı, endi ras açta bolam dep çıkıp, şonda endişçilikti juduk. Bu arlıqta ilqi qağazni bädi. Bir kök qağazni. Aşağıda vaqtlık turuş degen. Pana izlep panalanışның vaqtlık qağız ekan. 3 aydan uzatıp berdi. 3 ay turuştu, u yoqda 3 ay uzatıp berdi de. Şondan keyin 3 ay uzatıp bergandan keyin arlıqta men bomdan 3 ay bolsam hatırjam. Onun üçün yana bir bolamdı grajdanlık. Hatta ilq turaqlık turuş nimegimi meni amma napuska. Ot koybatdı uyimizge bir gün keçede saat 2 bolgan mezgilde. De 2-3 bolgan mezgil. Teşimizden kelip bizni ayat turub atqan uyimiz almısında şäher içemez sırtdı go, sarat dedi. O uyimiz qandaq uydi. Şoňaşqa qabat uy emas. Teşede kelip ömür işikne açyk. O nim bilen qat pırşyp bilen baglap şu uyimizge ot koybatdy. Onu biz keç saat bir wagt may yenimizni qoroba, qoroning çöpke ataşlapdy otny. Çöp bizning uyga tegip turganda, uy tarap kuyup, qoro düşüp, uyning yerimi kuyup bolganda boluşum ogunypdy. Qanda ogan qas awaz çykkança ogunypdy. Bu nime birnim itilganman diýär, budulky birnim bam. Şuna bilen bu jügrep çyksak, tamak ýetadigan uy tarap kuyup bopdy emasmi? Kuyup, biz ýatadigan uy tarap tutaşdyk diýdi, tok Xudoyning qudrati tok tutaşmapdy. Tok tutaşyp bitdi go ýok biz çykyş degen mümkin emas. Uyning hamma ýerige ot tutuşup gidedi. Noşdyk biz ýapga öýlanyň hammysy ýagaş bilen kaplyp etken. Öýde 11 ýaşlyk kız batdy o jagda. 11 ýaşlyk bir kızım batdy aş. Men kynsaňlymdan kız taş men aýnym turatdy. Öýde ýa kynsaňlym batdy, umy batdy. Ýoldaşym bar men aşda. 4-5imizde. Şonundan kallagy kelemdi onda jagda derezni içiş kemmepdi. Deriz çoň derizdi bu. Çeli işki berip uray berip özümizde işki berip ýol işli. Bir jagda işkilik. Dilim jip bilen baglap da jip bolgandyk sirli jip oşaş bir jip bilen baglap tömür bilen baglagan bolsa ýany onda bolmaýdy. Sel qıya içilgandykin bir piçakny tykyply mында gıydap açdyk. Birasimiz derizden säkirdik, aşynda qyçyk gatdyk öýdüň onuň telefon kıldyk, öçüş geldi. Öýüniň ýerimi küýüp bolganda o kelip öçürüp aldy. Şykyp özümizden sakkagana hoş bolduk. Şunda kılıp yana kıldı şunu kokup ketip tulam şunu bilen bu öýüne taşlap biz ýoldaşym bilen Almutga ketdik. Almutdan ijara öý elip binada tuduk. Näçinji kabat turumuzda biziň öýüni ýany bilip aldy. Her bir bilip. Bu ýerde resmi bagy Xitoynyň koluçu. O öýüni bilip tuýuksuz adamlar kelip işini urdagan bolup kaldy. Işini açmay jimde oturup alymyz. Urup açkyzam tömür işçiler o binalar bolgandyk onuň onda kılanmaýdy go bunda besip kirenmeýdi. Şondan keyin öýüni ýötkeýmiz ýany bir ýerge. 3 öý ýötkep bolduk. Aşa 3 öý biz ket muşak ketiş arlykda. Bugün Amerika konsulagly deýmiz muşta bolady dep. Yana jymyp kalady, yana alaşdak boldy. Aşkary bir iş kılanmagan bilen kagazyny berip goýdy özü. Kısymdan berdi de o kagazyny. 3 aydan aşda uzat. O ýakda ikinci qetim ýany uzatyp berdi. 3-nji qetim uzatyp ulgenmeý biz ketdik. Aşdak. Kançı qetim uzatyp aşdan tamyksy urugluk. Aşda uzatyp berdi. En ahyrky qetim dedi 1 ýyl toşsa biz uzatyp berenmeýmiz. Bizden Xitoy bilen kelişmemiz bar. Biz seni gaýtyrmyz, amal ýok. Sen grajdanlyk bermeýmiz çünki sen uýgur. Meniň ýoldaşym eşanyň grajdan tulsa nime üçin bermeýsizler dep baktym. Ýa-da mökömegende ködük go. 1-nji qetim kirip bermeýmiz digen çagt ýaş. Dedim sen Xitoy gaýtyrma deýsizler. Buş Kazakstanda meşede tutup durmuş pasport üstten aldım. Meşe çıkma üzerine Xitoy ketmeýme iňik men dedim. Sizler onu meni kontrol kılmaýsy. Wagtym toşup başladım. Burun buş wagtym toşup 1 saat kalganda bütün jahanga dünýäge üzerine önümni yetkizip koyup üzermiş. Bu soňlady bozap ölümemen dedim. Men ölügüm kasyn Xitoynyň kulugy berip tekçi men ölüp agynym ýaxşy dedim. Bäribir ular öltegende ular bunda öltemeýdi meni dedim. Adatdikdek öltemeýdi meni. Iňik go. Bir işlemden kılıp öldürdü. Ulanın kulunda ölgücü üzemden öldürüp alayım. Şundan keyin meniň keýnimde erim bar dedim men turduk. Erim sizlerden kanda kısa bütün dünýäden ende meniň kan kısasyny aldy körüp tursizlar dep kokatym ulan ýana mümkinmi o ne bolup ketken adamlar. Keyin lekin bolup bolmaşy Amerikanyň konsuldakylaryň nimesi boldy go çyk nimesi boldy ýardamy şondan keyin berip ular toktudy go. Ondan keyin arlykda aşyndalyk zulumlar anda üýäde mel kısymda jügendiken kokup ketişke, o kokap aýa geçip munda kılıp oňay emas goý, bolmaýdy ki bir unda
Yenip ağırqın başlanıp ketdi. O çağlardım ağırıp жүрген ғой, енді az бәк иғыр болмысы майлыққа. Оныкен вайығы етіп кеткен оқшайды. Нағмыш карантин башланған вақла, мұш қанчын жайлап дейм, мұш кеселнің баланың тарға вақлары. Şu başlanıp bir 2 aydan keyin lan men degan aş. Bolmadım o resmi. Ağırıp ömdü ölüp ketişke aylanıp badım. Yani doktor uyanın doktorxanası berişten qoqyman qo'yan. Doktorxanlarım olaning bana uyada iş qilib bir nemede. Bir doktorxanlar aşadı bir Uyg'ur balla tapdı. Berip tekşirinip edim. Ya sen bek iğir bu iğirliş ketdi. Aş zahmlanıp ketken. Ma burun mundaq bir ya zahmlangan kadaydı. Qan chiqib uyup qalganma, ketip qalgan birinin bolganken, biroq hozir balyaptı mundaq. Biroq qaplab ketibdi deydi, balyaptı. O'rnab ketgan bu. Bütün yeri tarap ketgan zahardamdı bir nima deydi. Bo'lmaydi. Biroq edib etish kerak. Evetmisan qutulmaysa dedi. Yani yenip keldik. Yani açtaq bu yerda doktorxonada balnis apras qilishdan qo'rqmay açtaq turganda shundan keyin programmalarni Turkiyaga nima qildikmish. Valla yordam qildik ish qilib baş. Aşağıda. Bizning o'zimiz bir Uyg'urning balları bor, dunyo yo'q qilib deynamoq. Aş balla yordam berdi shu araliqda hammasi taraf-taraf yugurib tushib uni men nimaga Türkiye'ye kelishga viza aldım aram degende. Bir 6 aylık vizam açtıq. Türkiye'ye gelip apras qilsay deb o'ylab qoldim. Mada Türkiye'ye kelganda Türkiye'da maş. O Türkiye'ning doktorxonalar kirib qo'ydi. Tekshirmay, natija chiqqanmaylam 3-4 ming 5 ming dollarni ip bo'ldi demasin bular. Natija yo'qda hech qanday. Bir apras kvitinglar men o'lib ketadigan bo'ldim. Bu uyga kelgan texnik qilish ketdim emasmi. Mıdırayammayman da joyimda mıdırdım rasmiy qon bo'g'izlagandek, qo'y bo'g'izlagandek bo'lib ketdim emasmi. Yo'ldishim doktor endi, doktor turib qo'rqdi emasmi. Ay sen o'lib ketsen kenda peshim qayda bol chaqqan qaynab nim qarcha yoki ana aka, mana aka tatliq aka deyim. Ay ichib bir nima ichgan kichkina ko'zim ichildi, yana açtaq. Uyat ko'rgan kunlarimni o'ylsam hozir qo'rqmay, to'xtamay o'zimiz doktor bo'lganda o'qil salmanda men qon to'xtatish o'qilini salmanda yapashni salam o'qil bor. Odatda men normal mundaq bo'lganlar to'xtamaganlar to'xtab qoldi bir sag'anda u bo'ldi biroqlar. Men degan kunda 2 vaqt. Uning sirtida og'riydi, og'riq paslitishni salaman. Moya o'zim sestra emasman. Mundaq qilib vaqtsiz urma. Qo'rqsizda bir endi. Shu ilmi Allohning endi bilmayman. U yoq 1,5 ay bo'lganda bu Amerikaning rasmiy berib ko'diga meni ko'z bilan jo'liq bir Arslan deb bir balla batdi berib ko'di ahvolimni hammani topdi shundan bir şey binib keldim. Kepli 5 kundan keyin operatsiya bo'ldim. Ondan keyin yağan Amerikaga kelibmi hozir balyatlarni og'zi bitib mushta eg'ir operatsiya bo'lib saqayg'ini yağan debdi. Shuning hammasining diagnoz qog'oz bütün analiz baş nimalar bor. Bütün narsani yo'llab berma. Aşı sotamiz kerak bo'ldi ko'sin. Hatta tuberkulozni yuqtirib ekan menga. Tuberkuloz yuqtirganlarim bor. Uni men hozirgacha dori ichibman. Boshda bak eg'ir darajada odamlarga yuqish nimasi bor deb men odamlar bilan birga turolmay 4-5 oygacha shata biras bo'lib 3 oy mush yaqinda qancha vaqt o'qib chiqib ayrim turdim 4 oygacha. Undan keyin berib mana hozir endi yuqish nimasi yo'q bo'ldi. Bedenimde lekin o dar içmen ki bedenimde aşnan ne mikrop buluşu mümkün dep dar içkiz vardı da tekçe 9 ay içmen ki 9 ayga çıkançılık doğru içme bilmeyme tek ba yani aşnan bütün nimeleri iniqte mi şu yağan emas mesela o ömrümüzde bizden nimemizde hiç qandaq avladımda men tuberkuloz degan lekin men ular yerden yo'qligim iniq men burun tekshirishlarga tushgan nimasi undaq chiqmagan. Şu çağda şunun hammasini hamda mush bütün arbalayotgan evatgan yağan deb shuning uchun hamma paketni hamda men iniq barlig'i Amerika doktorxonalaridan aşı yatgan yerimde yani uningdan iniqroq qog'oz chiqarib berdi bularmi. Bu kamera aş biz yatadigan uyda kirgan yerda tamning büyügün 2 kamera bo'ladi. Lekin Taza en mas mutan taraf çıkıp en ahırda deriz tarafta bir kamera. Mayak 2 kamera, mayak utturdu bir kamera bo'ladi. Bir kamera aylanıp turgan kamera da o da çögülep mayakni eniq ko'rsatdi bir nimasi bir. O bir ne tarafta turadi. Biz ba'zida aytdik o bir ne to'g'ri bu haq biz o bir ne qilsam qarab o'tiram deganda debchi. Daytdik boshda keyin o ishlar ularga bir qaydaga eniq bildik ularning razilligini. Masalan çıqqan yerimizde açtaqdı. Batdı bazada doktorxona çıqqan yerdimi, mesela zalning ichidimi, maktabning ichidimi, maktabda aytdi bir ig'iz uyni ochiq bizga dars o'tadigan yerchu. Har xil.
Şunu yadımı battı o kamera aşında 4 bulundu zaten hem yedi. Fakat jaza öyle solap koyduğu öylerde, jaza öylerde, sorak kıldığı öylerde bulmaydı. Mangan tuğa yeringizden hemisi bat bu kamera şu. Ölgenlerni bizning yataqdagi bir ayolning ölgünü aniq ko'rmadik, lekin bundaq baliyat o'smisi bor. Bir ayol aşağı naq maydonda o'smisi yerilib ketibdi. Qanqayib chiqib ketdi, o'ldi deb xabar keldi. Birga aşı bizning nimada lagerni nimasidan ko'rimizda, lekin naq bizning uyning ichida bir ayol ashta bo'ldi, keyin o'ldi deb xabar keldi. Qarmay o'ltiribdi-da, ayol necha dedi, bo'lmayotdi, apranglar deb. Lekin u ayolni akamidi shu payt yo'q bo'ldi, o'ldi deb xabar keldi, doktorxona o'lib ketibdi deb. Biroq ochiq ketib qolganlarni zodi hepsi degidek ko'rimizda. Aqni yeb ochiq ketib qolganlarni-chu, o'lib qopti, voy falan o'lib qopti, o'lib qopti deb, voy kameradan birisi o'libdi deb ochiq ketib bordi deb-chu, ashta keyin bu yerdami bu undaq gaplarni dedim. Maktabga chiqqancha 4-5 uy birga chiqamiz emasmi? Masalan, uning ichida 40-50 odam darsga o'tirimizda. Shu chaqda faqat shu chaqda ancha-muncha paranglashalaymiz. Bunda qog'ozlarni birisi bundaq yezib tashishibchu. Bunda yaqin turib paranglashga ruxsat yo'q. Shu chaqlarda anglaymizda, shu yerlardan anglab qoladi. Lekin ko'zimizda ko'rimizda ayat ochiq ketgan o'likni. O aniq o'likligi. Shu chaqda shu kuni anglaymiz falan yotoqda birisi o'lib qopti, av bo'lib qopti. U degan zot aniq bir haftada bir qatim degidek ashundoq bo'lib turdi-da. Uning ichida zodi chiqib ketkicha endi 100 o'lim bo'ldi-da aniqlar. Men 9 oyning ichida bo'lma deganda 100 o'lim bo'lgandi uning ichida. Bo'ldi aniq. U hatto ko'z oldimizda tortishib o'lim og'zida ochiq ketib o'ldi deb o'ylaydi, tiniq yo'q ochiq ketganlar kammaganlar bor. Uning biroq naq maydonda o'lib qoldi demaydi-ku bizga. O o'limni aniq o'lim deyman shuni uning ichida har bir vaqtingizda o'lim buningizga turib o'limning puruqi bilan hayot kechirasizda. Masalan, men o'lib ketganning birisida mana men aniq o'lib ketganning birisi. Lekin balkim yana bir 4-5 oy chiqmagan bo'lsam, ashning ichida ag'ir kelsam o'lib ketardim aniq. Shuning o'xshash uning ichida nurg'un odamlar ashda o'lib ketgan, sarang bo'lib qolgan, undaq narsalar degan halqi. O'lib ketish yaxshi deb o'ylaymizda biz buni. O'lib ketish eng yaxshi qutulusizda uzulumdan. Doğru ish qilganda u to'xtab qolganingday. O to'xtab qolganda mundaq. Ba'zilarning davomli ish qilgan doğru bilan ashtaqda qallingizda tamoqdan boshqa narsani o'ylamaydigan, hech qanday narsani bir nim qilmaydigan bo'lib qolgan ashtaqda 4-5 soat xomush bir sarang odamdek bo'lib ketsa, boshda hech nima las butun badangizda bir nima ish. Undan keyin o'sha darishgandan keyin bir mazgilda meningda paydo bo'lgan narsa, o'zimda paydo bo'lgan narsa, badanimda bir qurt mengayotgandek-ku, rasmiy bir go'sht bilan nimaning terining oralig'ida bir mangandek ishda paydo bo'lgan bo'ldi mening. Ishib bir 4-5 qadim ishgandan keyin shu paydo bo'ldi. Joyingizda mesela o'tiramag'dak darajada bo'lib ketasizda, ba'zi tutgan chaqda. Undan keyin uni ishgandan keyin hech kim degan naqd gap. Butun qanday qilsam butun sirtni o'ylashdan ketasiz-ku. Ketib qallangizni qanday qilsam qo'shig'im to'ya, qanday qilsangiz men qilaman. Uni men unda o'ylabapman-ki. Endi ahvolimiz shundoq bo'lgandan keyin ashta bo'lib ketimiz deb. Endi har qanday bir narsa bir ko'nib qoladi-ku, turavergandan keyin ko'nib qoldikmi deb o'ylayman-da men endi. Uni mening u doğrudan mening faraz qilganim badanimdek mangan, qurtdek mangan narsa faraz qildim-da, zaharlab ashta bir nimada u bir nimasi bir nima uning endi. Biroq u doğruni biz unda deb demaydi, mundaq aq tabletkedek doğru. Akab berdi vitamin bu vitaminlik dora deydi. U dorini ishgandan keyin ashta uni to'xtamay usaysizda, usab mush cho'gin chelak suvni ichib ketib ketasiz. Suv topolmay eski suvlarni ichib boshlanishni qilib ketimizda ashta quydi-da, mumkin ashta bo'lasiz u doridan keyin. Undan keyin ba'zi ayollarning nima qon to'xtab ketadigan ishlar bo'ladi-da. Hatto mening yanimda bir ayol 8 oy ash odat ko'may ketdi. Qo'rqibchi, ash bir Aliye degan ayol. Voy, mening birli balam botdi, balliq bo'lmay qolaman, qanday qilaman deb degan ansirab nurg'un qizlar ashtaq bo'lib ketgan. Biroq nurg'un qizlar to'xtamay ketadigan, faqat ig'irlashib ashunda qon to'xtamay
bu ikki yangi ta'sir qiladi o odamlarga. Men tushunmayman uni. Qaysi qanday ta'sir qildi, qanday ta'sir qildi dedi. Lekin uning ichida yana bir yangi doğrusu bor. Bularning ishqizdan doğrusu bo'lganda, ba'zilarini ochib ketib, yo'ldoshlar bilan ko'rishtiramiz deb ochib ketadi-da bularni. Ba'zilarini anglashim hamda. Ashuna ichida men yo'ldoshim bo'lmadi, uni bilmayman. Men ko'zim bilan ko'rdim, lekin ashuna ichida lagerda yo'ldoshi balani keyin biz kirib 4-5 aydan keyin paydo bo'ldi ashta. Yo'ldoshilar ko'rishtirdigan, bir oyda bir qatam degan bir chiqib, qo'sog'ini qilib qoldi deb bir dori ishqiz deb kirdi bu qizlarchi. Voy, aşı doğrudan keyin men bo'lib ketgan, voy men uzukpa, men mana apres qilyapti-ku deysimi, bular uzuk saldi, apres qilyapti, ashta qildi hammasiga. Onun ishonmay doğruni ish qildi ekanda, bular kirdigan chog'da. Shuningdan keldi bu degan qon degan to'xtamay yiliq qizlar degan holsizlanib yetib, bularda o'lgani o'lib, siqqag'in nakatdi, uni bilmaymiz, ashta bo'lib ketdi-da. Badan quvvat azizlar o'lib ketdi uning ichida aniqmi. Ashta qilib ketdi. Yani bizning nimamizda bo'lgan Aliya degan qizni ko'rdim, ashta ag'rimay qoldi. Bir ayol qon to'xtamay ashunda bo'laverdi. Ularni ko'rdim, masalan. Rüşengilmi, iliq bir yana bir qiz. Batda u bakilqa o'zi hojiz. Ashta Gel aciz adamlarning badanlariga jarohatmi chaqqan tushayotgan o'qizdan bir putini kestirib atdi, ashuna ichida jirangdab ketdi. Bir putning boshmardig'ini biraqla kesib. Unda qishlar bak nurg'un bo'ladi, uning hammasini ushshaq deb kelsak, unda qishlar jiq deganda hammasi shuni ma'noda deb o'ylaymanda, erlarning o rasmiy chanib atgan putlari degan yo'q, ashundaq nurg'un ichida doktorxonaga kirsangiz qanjirang eqiyotgan erlarni ko'rib bu undaqdan o'zingizni kontrol qilolmagan darajada bo'lib ketasiz. Undaq degan qo'rqinchli juymayliq tashab qo'yib, jarohat besib, ba'zilarni ashunda qilib butun badanlar tilim ashunda akirib ketadi. Lekin dorining ta'siridan ikki narsani men aniq bilmayman. Chunki birga to'xtab ketadi, birga to'xtamay ashunday boshqa ta'sir qilib ketadilar o'xshaydi. Menga shu men tayoqdan ko'rman-ku uni. Dorining balkim dorining sababi bo'lganda, belki tayoqning sababi bo'lganda men o ashunda to'xtamay og'rib bosh qansirab shiqilg'icha ashunda bo'ldim. Keyin majbur bular okulsib to'xtatib qilamiz deb keyin ichimda qon bo'lib uyib ketgan, nim bo'lib ketgan, keyin o'smaga aylanib ketibdi ana shu. Undan keyin mushu ashlarning deganini qiladigan bir xamosh odamga aylanib qolsa, nima shuni qildiganlar, uni ichidagi biz o'zingni ras bizniki xato deb turadiganga aylanib qolsizda, shundaq kontrollik aylanib qolsiz. Men hozir mana men o'ylaydiganim bu kontrollik dora deymiz. Mening Qozog'istonga kelgan tekshirganda chiqdi-ku badanimda doridan zaharlangan deb. Qon tozalash ukulini soldi menga, ishlatdi. Nurg'un davolab ketdi. Menicha Qozog'istonda davolatdim-ku men. Shundan keyin bir badanimda qurtaq mangdigan narsa yo'q bo'ldi. Chunki o dorining rost nimishga deganda bu bundaq eshitdim, sezmez, ashunday ichidagi narsani o'zimiz ashunday qilishga tegishli degandek bo'lib qolsiz shu. Xamushchilik bir sarang odamdek bir hech qanday narsani nim qilolmaydigan. Lekin o'zingizni kontrol qilishni bilsangiz, ya'ni kontrol bo'lasiz. Unga men tanbamaydim-chi, men bakil shu bilmayman ish qilib shunda bir tanbagim kelmaydi. Deydim yenimdek qizlarmi? Chunki uning bak azla aciz bo'lgangiz sarang bo'lib qolsiz u yerda. Azla acizlik qildingiz o'zingiz uchun, o'zingiz qo'yib atdingiz degan gap uning ichida cho'qim elish qolsiz. O zulmlarga, u ko'z oldingizda bo'lib atgan ishlar, u o'lim, u qon purab turgan, u chaqiriq, u ovoz, kechilar masalan jibar turgan anglaydigan ovozlarni deb tushundirmaydigan ovozlar. Masalan, o'g'illarni qiynaganda bir uni osmonda, bir uni yerda o kechilar anglagan ovozlar degan sizni qo'rqitib bir yerga apirdi, siz qallidan ketib qolsiz. Shuning uchun kontrol qilishni bilish kerak. Birdan bir masala odam bek o'zingizni ching tutibchi, yo'q unda nemishga unda bo'ldi degandek bir narsa bo'lmasa, yenimdagilarga ashta deb to'xtamay ashta deydi, o'zinglarni kontrol qilinglar, hargiz chidanglar degandek bir to'liq qizlar ashundaqdan sarang bo'lib ketadi. Ayollar, erlar masalan bo'lsin ashi mo'maylar, bir bizning ichimizda bir mo'may masalan xamush bo'lib qolgan, biraqlar gap qilmaydigan bo'libchi, gap qilmaydi u. Gap keyin ash ayol chiqqandan keyin gap qildimki bilmayman-ku. Men 9 oy turish jarayonida bir qitim ovozini anglab, boshda kirganda gap qiladi, bir oygacha. Bir oy degan shu gap qilmaysa, Xitoycha gap qilsang gap qil, gap qilmasa degandek bu ayol gap qilishdan qoldi. Men chiqib ketgich bir qitim ovozini anglab baxtim tushunmaydi. Mening bu hozir butun so'zlab o'tganim, mening beshimdan ish o'tgan, o'zimning hatto uchragan, o'zimning beshdan o'tkazgan, hatto ko'rgan, men bir shohid ko'rish, o'shini o'z ko'zim bilan ko'rgan
şahit boluş süpütümde üzemden beşimde ötken işlerini sözlep berdim sizlerge. Hiç qandaq bunun da nimdeymiz. Yoki paraz emas, yoki mundaq nima emas. Haqiqiy o'zimning beşimde o'tkazgan vaqani so'zlab berdim. Hem bununga kapolatlik qila olayman, bütün isbotim bor. Qo'rqmay turib deya olayman buni. Hem necha yildan 20 yilda sotlayotgan odamlarni haqiqiy ismi bilan bilaman. Uning paketim bor mening. Shuning men bunga javob bera olayman.